Davomida mana shuni o'qib beraman. Cho'lpon suratiga boqib, osmondagi yonib turgan yulduzni o'chirolmas qora bulut galasi, o'zing eding Turon zamin nolasin anglab yetgan buyuk o'zbek bolasi. Senga Xudo shuncha umr berdimi? Shu umringga shuncha jafo berdimi? G'animlaring do'stim deya olqishlab, yosh boshingga qora kunlar soldimi? Oyni etak bilan hech kim yopolmas, xalq ichida sotqin qallob yurolmas, haqni bukkay va lekin sindirolmas, zo'rlik, xo'rlik xalqni chapga burolmas. Mana bugun bulut ko'chdi yuzingdan, armonlaring uqib oldim ko'zingdan, niyatlaring abad yangrar tillarda, Turon xalqim ibrat olar so'zingdan. Ha, Turon xalqim so'zlaringizdan ibrat olib mana mustaqillikka erishdik. Sening aytganingdek, kishan kiyma, bo'yin egma, ki sen ham hur tug'ilgansan deb xitob qilgan Cho'lpon bobomiz. Mana bugun O'zbekistonimiz mustaqil, butun dunyo taniydi. O'zbekistonimizni, o'zbek millatini, Turkiston xalqini hammasini biladi. Mana hozir Amerikalardan kelib mana ko'rdik, hozir ziyorat qilib yuribdi mana shu yerlarni. Rahmat sizlarga.